Namangandagi muhbirimiz bilan ayni paytda bog'lanamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, Adiba Umarova muhbirimiz bilan ayni tarzda jonli efirni amalga oshiramiz va IT yo'nalishida amalga oshirilayotgan islohotlar, yangiliklar va albatta bugungi kunda Namanganda IT texnologiyalardan foydalanish bo'yicha qanchalik samaradorlik erishilyapti. Shular haqida suhbatlashish niyatidamiz. Adiba Umarova, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, marhamat, efirdasiz. Bor. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugungi bayram muborak bo'lsin. Chindan ham mamlakatimizda IT sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning natijalari har bir jarayonda o'zining aksini topmoqda. Xususan, mamlakatimiz prezidentining kuni kecha yoshlar va IT sohasidagi yetuk mutaxassislar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda ham buni yana bir bor guvohi bo'ldik. Aynan kuni kecha o'tkazilgan uchrashuvda Namangan tajribasiga alohida urg'u berildi. Chindan ham viloyatimizda amalga oshirilayotgan ishlar salmoqli deya aytishimiz mumkin. Eng asosiysi mana shu uchrashuvda yoshlar tomonidan berilgan juda ham ko'plab takliflar, mulohazalar qo'llab-quvvatlangani va kelgusidagi yangi loyihalar namanganlik yoshlarni ham quvontirdi, ularga o'ziga xos motivatsiya bera oldi deyishimiz mumkin. Xususan Namangan viloyatida IT sohasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida bo'ladi bugungi maxsus reportajimiz. Keling, mana shu ayni paytda IT Clubs, ya'ni Davlatobod tumanidagi United IT Clubs majmuasidamiz, akademiyasidamiz. Bu yerda dasturchilar, shu bilan birga yosh dasturchilikka qiziqayotgan yoshlarimiz uchrashgan. Nega? Maqsad bitta: kelgusidagi rejalarni mustahkamlash. Shu bilan birga kuni kecha o'tkazilgan uchrashuvdan juda ham katta taassurot olganlar fikr mulohazalarini almashyapti. Ayni paytda United IT Clubs akademiyasi faoliyati haqida so'zni boshlasak, bundan 1,5 yil avval Xondamir Saidahmedov, ya'ni yosh dasturchimizning orzusi bo'lgan mana shunday IT Clubs majmuasini ochish. Lekin mamlakatimizdagi yaratilgan imkoniyatlardan, sharoitlardan foydalangan holda Xondamir o'zining fikrlarini ma'lum bir loyihaga aylantirdi va Innovatsion rivojlanish vazirligiga taqdim etdi. Buni qarangki, loyiha juda ham ko'p kuttirmadi, qisqa vaqt ichida aynan vazirlik tomonidan 800 million so'mga yaqin mablag' ajratildi. Ayni paytda majmua faoliyat boshlaganiga 1 yil bo'ldi. Natijalar bilan dasturchimizning o'zlari Xondamirdan eshitamiz. Xayrli kun, Xondamir. Assalomu alaykum. Lekin United IT Club IT akademiyasini tashkil qilganimizga roppa-rosa 1 yil bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda United IT Club IT akademiyamizda 400 ga yaqin bolalar IT sohasi bo'yicha o'zlari qiziqqan soha bo'yicha o'quv jarayonlarini boshlashgan. Xo'p, undan tashqari 20 nafar xodim ularga o'z bilimlarini ulashmoqda. Xo'p, Innovatsion rivojlanish vazirligi, viloyat hokimligi va yoshlar agentligi bilan birgalikda biz loyiha ishlab chiqdik. Bu loyiha bilan tanishtiradigan bo'lsam, loyihamiz viloyat hududidagi, Namangan viloyat hududidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj va faol yoshlarni IT sohasini o'zlari qiziqqan yo'nalishlari bo'yicha o'qitish bo'ladi. Bu loyihamiz start olgan va o'quvchilarimiz o'zlarini qiziqqan sohalari bo'yicha o'z o'quv jarayonlarini boshlashgan. O'quvchilarimiz xudo xolosa 5-6 oy davomida IT sohasida o'quv jarayonlarini olib borishadi va IT sohasi bo'yicha yetuk mutaxassislarga aylanishadi xudo xolosa va ularni ma'lum bir qismini o'zimizga xodim sifatida qabul qilamiz, ma'lum bir qismini hamkor tashkilotlarga IT xodimlari sifatida ulashamiz va ma'lum bir qismi o'zini freelancerlik faoliyatini boshlaydi. Shu yo'nalish bo'yicha o'quv ko'nikmalarini berib boramiz. Rahmat. Kuni kecha o'tkazilgan uchrashuv muloqotdan qanday taassurotlarga egasiz va yangi loyihalar, yangi g'oyalar paydo bo'ldimi? Kuni kecha prezidentimiz bilan bo'lgan muloqotda rosa haligi yaxshi bizga ko'p sharoitlar yaratib berdi. Bulardan bittasi IT akademiyalarga ingliz tili o'qitishga imkoniyat berildi va biz ham o'zimizni IT akademiyamizda IT inglizchi ochishga qaror qildik. IT-shniklarda endi katta muammolardan bittasi ingliz tili bo'lganligi uchun bu ham bizga rosa katta motivatsiya bo'ldi. Undan tashqari ko'plab loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ular respublika hududidagi barcha tashkilotlarni raqamlashtirishga katta urg'u berdilar. Endi dasturiy ta'minot bo'yicha jamoamiz ichki proyektlar bo'yicha ishlashni aktivlashtiradi va o'zimizda ichki bozordagi IT dasturlarini olishga harakat qilamiz.
Rahmat, muvaffaqiyat yor bo'lsin deymiz. Aynan mana shu uchrashuvda yana bir muhim masala ko'tarildi. Ya'ni IT sohasiga qizlarimizni qiziqishlarini ham mustahkamlash, ularni safini kengaytirish bo'yicha. Bu bo'yicha quvonarli jihat bor. Namanganda allaqachon bir necha loyihalarga qadam qo'yilgan. Aynan Pop tumanida ayol qizlarni IT sohasiga o'qitish va mana shu sohada ish bilan ta'minlash borasida amaliy choralar ko'rilyapti. Bu bo'yicha bizga Moliya vazirligi mas'ul mutaxassisi cevap beradilar. Marhamat, bu haqda gapir bo'lsangiz. Munira İsmail Xo'jayeva. Pop tumaniga Moliya vazirligidan biriktirilgan vakilman. Biza kambag'allikni qisqartirish va aholining bandligini ta'minlash bo'yicha o'z ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Hozir Pop tumanida IT bo'yicha biz juda ko'p loyihalar qilishga erishdik. Bu yo'nalishi, birinchi yo'nalishi bu BPO yo'nalishi, onlayn xizmat ko'rsatish. Hozirda Pop tumanida 77 ta mahalla bo'lib, bu mahallalarni 4 tasidan ayol qizlarni saralab olindi. Hozirgi paytda ularni 50 tasini o'qishga yo'naltirilgan. Ular 3 oy davomida o'qishdi, o'qishadi va shun bilan ularga hozir alohida joy tayinlangan. Hozir ularni ta'mir ishlari boryapti. IT park tomonidan jihoz bilan, kompyuter bilan ta'minlandi. Ta'mir ishlari ham tugab boryapti. Shuning uchun hozirgi paytda ular 3 oydan keyin o'qishni bitirishgandan keyin, xudo xolasa, ish bilan ta'minlanishadi. Rahmat ma'lumot uchun. Albatta, bu borada natijaga erishayotgan qizlarimiz ham bor. Xususan, o'tgan hafta Innovik 2022 hududiy g'oyalar ko'rgazmasida aynan IT yo'nalishida yangi bir g'oyalar bilan sertifikatni qo'lga kiritgan yoshlarimiz ham bor. Mohistara Rahmanova o'zlarining eksklyuziv g'oyalari bilan g'olib bo'ldilar. Eksklyuziv deyotganimiz bejiz emas. Bu nafaqat respublikada, balki butun dunyoda yangi ilovani taqdim etdilar. Mohistara, o'zingizni ilovangiz haqida, g'oyangiz haqida gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Я студентка Наманганского инженерно-строительного института по направлению информационной технологии. Я работаю со стартапами, также я работаю в логистической компании в Намангане. Мы работаем с 50 штатами. Я являюсь диспетчером. А также являюсь основателем многих IT-проектов. Самой нашей последней разработкой было это создание мобильного приложения MyHealth. Если говорить коротко о приложении, то приложение расшифровывает анализы коагулограммы. Основываясь на этих результатах, приложение MyHealth подбирает индивидуальный рацион питания, физическую активность, а также суточное потребление жидкости во избежание обезвоживания организма. Это приложение было разработано совместно с врачами высокой категории и было ими одобрено. Также вчера принимала участие в встрече президента и была бесконечно рада словам нашего уважаемого президента. Будем надеяться, что все, что мы делаем, все, что мы создаем, будет приносить как пользу не только нашему, как Узбекистану, нашей стране, но и всему человечеству. Рахмат, ята, албатта, мана шундай олий талам муассасаларда оқиятганлар. Шу билан бирга, бу IT соҳасининг ўзига хос томонларидан бири, оз вақт ичида билимга эга бўлиш мумкин. Шу билан бирга, даромадга эга бўлиш ҳам мумкин. Айнан мактаб ўқувчилари ҳам оддий марказларда ўз тажрибаларини ошириб, яхшигина даромадга эга бўлаётганлари бор. Поп туманида ўқиятган ўқувчи 16 ёшли Фахриёр буни исботлаганлардан Фахриёр xayrli kun tilaymiz. Assalomu alaykum. Albatta, hozirgi kunda qaysi darajada dasturchisiz va qanday daromadga egasiz? Hozirgi kunda web platformalar bilan ishlaymiz va grafik dizayn sohasi bilan shug'ullanib turaman o'zim va o'rtacha oylik daromadim 500 dollardan 700 dollargacha bo'lgan daromadni qo'lga kiritganmiz. Hozir nechinchi sinfsiz? 10-chi sinfman, 16 yoshman. Siz tengdoshlaringiz ko'pchilik? Aha, albatta tengdoshlarimiz bor. O'zimizni IT sentrimizda ham o'zim kabi tengdoshlar, mendan hatto kichkinalar ham bor. Albatta, muvaffaqiyat yor bo'lsin.